variant ham qilib beraverasiz ha, bir 5000 6000 puli borgan, variant qilib berasizmi? Variant ham qilib beradi aka. Xo'p, dehqon akam bomba narxda qilib beraman deyapti. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo refrigerator boridan. Bu ishlaydi aka. Kia Bongo so'ragan akalarimizga mana akalar kapalaklisidan Kia Bongo'ni Sof savdo internet magazinidamiz. Semirtirish uchun Genshin mahsuloti, Samyun One va Genshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg'gacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60 %gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. 2008 ana bort nimaniki aka? Bort ham sotasizmi? Sotiladigan bort. Ha, bort ham bor. 2010 tentga ruxsati bor, tenti bor, balonlari yangi, metani bor. Motor 2014. Xo'p, termizmi endi bu aka? Biza termiz. Biza termiz. Xo'p, 2006-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Xo'p, a'zo bo'lasizlar. Farg'ona mashina bozoridamiz. Hyundai Porter'ning ikkinchi qismiga syomkalar boshladik. Albatta yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib ketinglar. Endi burunqi boshdan qirib olib ketyapmiz mashinalar. Hammasini sizlarga ko'rsatdim. Ma'qul kelgan o'larsa 9000, 9500, 8000, 8500 dollargacha bo'lgan Hyundai'lardan oldim akalar. Metani bor o'sha 8500 degan ekan. Videoda like bosib, padli sab tursalaring bo'ldi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda 25 yoshdan oshgan erkaklarning 50%, 40 yoshdan o'tgan erkaklarning 80% prostata bezi muammolaridan aziyat chekishadi. Surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va erkaklarda yetishmovchilik bo'lgan nozik masalalardagi kasalliklar mana shular jumlasidandir. Bunday holatlarda esa Prostamix Herbal pastasi sizga yordam beradi. Boshlang'ich belgilari sezilmaydigan bu muammolarni vaqtida bartaraf etmaslik og'ir asoratlarga olib kelishligiga hech kimga sir emas. Xo'p, 2006-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Hyundai Porter'larni ko'rsatib boramiz, mana 4 ta turibdi, bitta sapka terilib. Bortlisidan so'ragan kelamizga, bortlisidan metallari bor, 100 talik, orqa oldi balonlari yangi akalar, tunkalari qoplangan. Endi kraskasini kraskasi bor. Bor. Chiqoli orqasida joy bordan, bari bordan akalar mana, konditsionerlari bor. Yurgani bir regulyovkasigacha bor ekanda aka buni. Xo'p. Elektropaket 265000. 365000 yurgan. 100 talikdan ikkitami aka? 100 talikdan bitta. Bitta 100 talik temir metani bor ekanlar mana. Ramalari butun. Resur qo'shtirgansiz ekan, ha? 285 uzunligi akalar. Bort uzunligi 1 tonnalik zavatskoy. Lekin 2 tonna, 2,5 tonna yukni bosaverasizlar, ko'taraveradi. Ten taqib olsangiz ham bo'laveradi mana. Oliy taqa insonlar chiqaverasizlar. Afsonadan ko'rdim deb. Qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Motori o'ziniki akalar. O'zini motori ha bu, hayla aka. 26 talikka bitta 100 talik qo'yib qo'ygansiz. Narx qancha endi buni? 9000. 9000 dollar. Ismi rasmi o'tib berasiz. Ha, o'tib beraman. Bo'ldi. 9000 dollar so'ralyapti akalar. Kamini qilib beraman deyapti. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Naqd pulga tushib berasiz aka. Variant ham qilib beraverasiz ha, bir 5000 6000 puli borgan, variant qilib berasizmi? Variant ham qilib beradi aka. Mashina bo'lsa barterga ham kelaverasiz. Telefon nomer 90lik 633 9306. Motor 26 talik. 26. Starex ham qo'shib berasiz, kelish qolsangiz. Ha, qo'yib beraveraman. Starex ham qo'yib beraveradi aka. Buning yili necha? Bu 14 yil. 2014. Xo'p, termizmi endi bu aka? Biza termiz. Biza termiz. Kosmetika bo'lganmi bu? Ha. Kosmetika bo'lgan polni. Uzunidan ekanda? Ha, 100 talik metan. 2ta. 2ta 100 talik koja sidina, chixol, pullik. Konditsioner hamma yo'q bor. Sidina bakoylargacha qizidi mashina mana. Pul tugacha bor ekan akalar mana. Temir metan 100 talik kerak.
Termiz ekan, izo termiz ekanlar. Ramas butun ekanlar. Mana. Holat. Sotib olaman degan akalarimiz chiqurasizlar. Resorgacha qo'shtirib qo'yinglar. 250 da qancha yuradi bu aka? 200. Opa, sayt o'ram. Buni qancha so'rayapsiz, Sal aka? 14.5 ming. 14.5 ming dollar. Kami bor. Kami bor. Nechta pul qilishdi? Akamiz 13 ming qildi. Bilmadingiz? Yo'q. Qo'shilsa beramiz. 13 ga qo'shilsa beriladi. Telefon nomer 90lik 633 633 9306. 9306. Variantga ham kelishaverasiz bunga. Bank ham qilib bera olasizmi? Bank ham qilib beraveraman. Bank ham qilib berilaveradi. Telefon qilaverasizlar 90lik kodi bilan 633 9306. Bunga ham 9306, bunga ham 9306. Buni yili 10 yili. 2010 TNT ruxsati bor, TNT bor, balonlari yangi, metani bor. Motor? Starex motor qo'yib qo'yilgan. Metan propan ekan akalar. Iko ham bor. Chexolni ko'ryapsizlarmi mana? Hammatidan qo'yishdi. Terlatmaydi bu akalar. Konditsioneri bor, sizinasi qiziydi. Bakoy qiziydi. 342 ming yurgan, rori glukkasi bor. Mana. Uzunligi 285ligidan, 12 balon orqasi lekin. Ikkita zapaskasi bor. Resor qo'shtirilgan. Mana. I plus Hyundai Porter 1 tonnalik akalar. Tayyor tenti bor, tentga ruxsat bor. Tentni taqib yuraverasizlar mana shu holatda mana. Tent. Mana. Minaman deganlar bo'lsa, chiqurasizlar. Holat. Hali aka bunga nima rasxod qilmaydi-a? Tayyor, 1 so'm rasxod yo'q. Qarapan. Siz tarafdan? Chap tarafda ekan-a? Ha, orqasida. Ha, mo temirda orqasida propani bor. Ha, mana to'zi zapravkasi mitta ekan. Mana propandik. Qancha yuradi endi bu? Metandan 250. Metanda 250. 300 unda yuradi. Ha, 300 unda yuradi. Starex-a bu? Starex motori. Mana akalar, Starex so'raganlarga. Tenti bor, tayyor. Yopib ishni qilaverasiz. Ish yo'qligida tent yig'ishtirib olib qo'yaverasiz akalar. Mana shu holatda qancha qilib beramiz aka? Olida qo odamga. Buni 10 mash tenti bilan 11.5 ming baho bo'lgan, berganimiz yo'q. 11.5 ga berganingiz yo'q. Endi ag'i qo'shaveradi, ha? Kelsa beraveramiz. Kelaverasizlar akalar. Eng qizig'i kutib ham beraveradi. Foizsiz kutib berasizmi axir? Epina tuvadimi? Yo'q, muddati oxirida bo'lsa shunday kutib beramiz. Shunday kutib beraverasiz, ha? Endi 2000 3000 pul berib qolganini nasiya savdo qilamiz, unda qo'shilib qoladi. Ha, 2000 3000 pul bersa, ha? Ha, tak yarimini ko'proq bir 6000 7000 pul berdi olmasa, unda bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, unda bo'lmaydi. Ana akalar, eshitdinglar, foizsiz. Xo'p. Buni yili necha aka? 2008. 2008. Ana bort nimaniki aka? Bort ham sotasizmi? Sotiladigan bort. Ha, bort ham bor. Ha, uni ham aytib o'tib ketamiz akalar. 2008 Hyundai Porterimiz akalar. Buni ham ko'ringlar. Mana koja o'ziniki. Orqasida joyi boridan mexanika, vis konditsioner. 384 ming yurgan. 9mi 8mi? 8. 8, ha? Bortlisidan salarkada ekan bu, ha? O'zini motori. O'zini motori salarkada bortli akalar. Tentga ruxsati bor buni ham, ha? Ha, bortli. Mana. Ko'ringlar. Mini doqonlar bo'lsa chiqsalaring kelishtirib beradi narxini.
olat. Bunga ham rasxod qilmaysiz. Endi rasxod nima qilishingiz mumkin? Metan rasxod qilishingiz mumkin. Metan qo'yishingiz mumkin. Lekin o'zini 26 tali motorga metan tushadi. 100%. Xolos, ustanovka ham qilib beramiz aka. Buni qancha so'rayapsiz? Buni 10 ming so'rayapsiz. 10 ming. 9.5 ming atrofida. 9 qilishgan berganmiz. Ha, 9 ming qilishgan. 9 ga bir 100-150 qo'ysa berib yuborasiz. Beraveramiz, naqd pul bo'lsa. Naqd pulga, ha? Variant ham qilib beraverasiz lekin bunga. Telefon nomer 90-lik 633 93-06. Endi akalar, mana shuncha video qilyapman, bir solishtirib ko'raverasizlar bozorda narxlarini ham. Unga qarab bemalol olishingiz mumkin. Xohlasangiz Hyundai S bo'lsa, mana bort bor akalar. 1 tonnalikka tushuradi aka, ha? Ha. 1 tonnalik Hyundaiga yoki Kiyoga tushuradi. Tagidagi lisi ham bor. Mana o'ziga qoqilgan listlar. Ha ha. Sinkofiyasi ham bor. Yo, mana mana bunaqasi bormi, poli? Yo, poli emas. Bu 3-3 ta eshik bilan, aha, reshotkasi listi bilan tayyor. Ha ha. Bunaqa bo'ltlari bilan. Bo'ldi. Listi ham qoqib qo'yilgan, ha? Listi ham tayyor. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Gap yo'q. Bu nech pul? Mas komplekt. 3 ta bort, bitta mana bu. Reshotkasi. 500 dollar. Listsiz olaman, 350 ga beraman. Listsiz olsa 350. Ha, demak 200 dollar bo'lgan da list o'zi ham aka. 150. 150 ga? Qimmatmi aka? Qalin listda ekan. Ha. Bo'ldi akalar, hammasi bitta nomer chiqaverasizlar, kelishtirib beradi mana. Xo'p, dehqon ekan, bomba narxda qilib beraman deyapti. 2010 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter metallari bor. Uzunligi qancha buni aka? Uzunligi butkani o'zi 3 metr. 3 metrli uzunidan aka, ha? Boshqa butkani yasaligi. Ha. Так, 553 000 yurgan mashina, mexanika orqasida joylari bor. Nima bu? Planshetmi? Ha, planshetdan. Monitor. Monitor hisobda ishlaydi, zadniy kamera, suv datchiklarigacha bor. Rul regulyovkasi bor. Motori Starex. Metan propan yuradi. Hozir nimasi bor? Propan ham bor? Propan ham bor. Metani, propani bor. Orqasida ham spalnisi bor, ham bort uzunidan 3 metrlik qilib zakasini qilib yasashgan ekan. Orqa 12 balon. Bitta resor qo'shtirib olasizlar, bo'ldi akalar mana. Qani orqani oching aka. Ha, baravar ochiladi. Gap yo'q mana. Ichkarisini ko'ringlar mana. Yangi qilinglarmi aka monosini? Yangi yasalgan. Nechta tonna bosyapsiz aka bunga? 3 tonna yuraveradi. Vodini ichida 3 tonna yuraveradi. Torozga tushmayaptimish bu aka? Metanda qancha yuradi? Metanda 300 yuradi. 300 yuradi. Xullas, mashinani ko'ryapsizlar. Kamchiliklarni qilib qo'ygan akamiz narxini kelishtirib beradi. Chetda shilingan joylar bor ekan, ha? Bir ikkita. Qaydi mashinasi aka bu? Shahardagi. Shahardagi, ha? Nech pul narxi? Narxini 12 aytyapsiz. 12 ming dollar. Kami bor. Kelishamiz. Qancha qilib beramiz aka naqd pulga? Endi kelishamiz, ustida kelib ko'rsin. Telefon qilaveradi, ha? Qilaveradi. Telefon nomer 99-lik 536. 536 41-20. 41 22. 22 motor, xadovoy, korobka, zadniy mustari yaxshi. Muammo yo'q. Qaydiki dedingiz? Farg'ona shahar. Farg'ona shahardagi aka. Mana oliy do'konlar bo'lsa kelaverasizlar. Barterga, variantga, bank. Yo'q. Faqat naqd. Faqat naqd. Bo'ldi. Xo'p, aziz obunachilar, Farg'ona mashina bozoridamiz. Hyundai Porter ikkinchi qismiga syomkalar boshladik. Albatta yoqsa like bosib, kanalga obuna ketinglar. Endi bir boshdan qirib olib ketyapmiz mashinalar. Hammasini sizlarga ko'rsatdim. Ma'qul kelgan olaverasizlar. 9000, 9500, 8000, 8500 dollargacha bo'lgan Hyundai'lardan oldim akalar. Metani bor, o'sha 8500 degan ekan. Videoda like bosib, podlisa qilib tursalaring bo'ldi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo refrigerator boridan. Bu ishlaydi aka. Ref ishlaydi akalar mana. Ko'ringlarchi, metani bor. Nima rasxod aka mashinada shu turishida? Rasxod yo'q aka. Rasxod yo'q, ha? Kraska, avariya kalta yo'q. Balonlar yangi ekan, ha? Orqachi, rabochiy ekan orqa. O'tkazib qo'ygansizmi? Bo'ldi, chixol, polik. Ref ishlaydi dedingiz. Orqasida joy bor ekan. Bu nima aka bu? Video registratormi? Ha, registrator. Registrator ham bor. Oldi, orqa ola. Bu yoq ham ochiladi, ha? Bu yoqlar ham ochiladi mana. Yaman istiyapti, yo'q, ha? O'a. Shu. Endi vog'li kelish kerakmi endi? 200 talik. Zapaskalar bor ekan mana. Orqa 13 balon.
از ابوناچلار قوراق لورسلار. زنده کمیره بوره که خالت میتن خان جرگن بوره که تور زیگر بس اکیز می جرگن خالت میتن ده خان جرگه ده 300 دان شهر ده 200 تلی مو؟ اوز نما توره؟ 33 تلی گه؟ کنچه سوری هست که بینه؟ 13 یارم دن شو بیر هست که همان بار بازار کنچه اقل ده؟ 12 یارم بلیم 12 یارم این دولون ارخلی است بیر مدیس؟ کشل است ساتل هست؟ تلفون نمبر؟ 93 لیک 250 لیک 48 58 58 رقمی که چخور است لیکل هست کلیش تر بیر هده؟ البته هیچ خنقه کمچلیگی یک رس خود یک آلی داق آدم گه توره می؟ ریفی گچه اشلی دیدی است. خیر دماش نست؟ کوانکی. کوانکی خب. کیا بونگو سورا گن کلارم از گم نکلار کپل اغلس دن. کیا بونگو نه یه پیلوس الکتریمابیله. تو کی روده قاندان کورس تامس. شکوازلر بر واشتن چکورسلر. کلش تر بیر لاده. یورگن عمریارم ها؟ عمریارم یورگن اگن. افتمات کارو که کلار سیدن لقزید سوت هد یه پیلوس نماسیم بوره گم پلاس دستی گیشه بور مانه کوریلا مانه مانی تو رو گیشه بور مانی تو ریم آجایی این اون طرف تو وقت کردم از یازد گونه ده سوت شدیم شلیت مال ور رسته به مال سی دینار سوتو بهم بیت داده ترلش تا اولن ولاد و تلوارا برای وقت وان که تو رفته هن. خالات. کرو رسته که نه؟ یانگی. دیزین کسی که چکول گیره که اون. دیزین کسی که چکول گیره. کمی یکی میکی تور این چویه گنه کلر. خب مولتی رول عمر می تورست 80 کیلومتر یور گنه که. اوزی زاکل در گم اسمون؟ رول ریگلو کس بار؟ کن چی یوره دو بیت زرده؟ 100 کیلومتر یوره ده. نیچ بول سوری ابز؟ 28000 می دلار. کم بار؟ بازار نیچ بول کل دکه؟ از با. نرخی گه یک برینچ بازاره؟ کیلوش تربیه راست لیکن. دا حالش. خیر دیکی ماشین که هست؟ مارولان دیکی. نی ساعت تو لادین دکه بود؟ یشارایت ده. یشارایت ده بل ما دارم آنجا. یقین دکه از دماش. ها، حالا یکی خوی گنجی زوگه؟ یورش لری آشش مه؟ یورش زوگ. نیش تونه کو تر دین بو حالات دکه؟ آن سنی هم بلی میم زایت دار ازیم. سس آبکیل ترگم سس؟ کاری دار آبکیل تر. کابین لر بار من هر زرد کس خوی قلم مال همه یک باره. تلفن نمره که؟ 98 لیک. 576. 99-92 رقمی که خون راکل ورسه نرخ نکیلش تر بیرس نمک بیره لازم واریان بارک بانک تلفن کلیش ورسن کلیش هم سن لبوی تر بله مگه بول خیر دیگه ماشینه مارولان دیگه